Assalomu alaykum Chimyon o'z kanalining aziz obunachilari. Uzoq yaqindan biz kuzatib borayotgan birodarlar. Boqma bu qashqovozlari, novvoz ishqovozlari. Hafta kuniga shanba 27 avgust 22 yil Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidamiz. Birodarlar, sotiladigan 30 bosh, jami 30 bosh buqalarimiz bor ekan. 20 donasi Shved paroda, Qirg'iziston paroda, qolgani mana shunaqa Qozog'istondan o'tgan oqbosh, ili mana Gereford har xilidan bor ekan. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizda o'ng tomonda turgan qizil papchasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Birodarlar, bu novvozlarimiz shved paroda ham bor, bir 20 bosh shved paroda bor ekan. Shu qolgani mana shunaqa oq bosh gereford novvozlarimiz. Xo'p, bularni ichida hozir necha mahal yem berishadi, qanaqa qilib boqishadi, shuni ham aytib o'tib ketamiz. Bitta-bitta novvozlarni ko'rsatib, narxini kiloga aytamiz. Tuyoqqa aytmaymiz, sababi nima deydi? 30 da alohida-alohida narx aytganda, undan bitta tuyoqqa narx aytib qo'yamiz. Kelsalaring ustida ko'rib kelishib, xohlasa tuyoqqa ham sotilaveradi, ustida ko'rib, aka. Ustida ko'rib tuyoqqa ham kelishilaveradi. Mana. Birodarlar, 400 dan mana tayyorini aytaylik, tayyori mashinalar, masalan, tayyorda mashinalar, ha? Albatta. Rosa qassoblar suyadi. Soyadi, shunaqa. Yaxshi ko'radi demoqchiman, ha, shunaqa. Hali go'sht foizi ko'p navoslar. Mana shu 400 ustida-da endi bitalda palon kilo demak, 400 ustida xudo xolasa yaxshi navoslar mana. 500 kilo. Ha. Bular necha mahal? Ikki mahal qaraysiz aka. Ikki mahal. Bular ishi shunday ikki tartibi. Barda umuman xona. Barda bermaysiz, barda bermaysiz. Faqat ishi sho'xa, kunjara, silos, somon shu. Tepak. Ikki mahal. Faqat quruq yeydi. Quruq narsa yeydi. Umuman biz bularni atalar zoti kirmaydi. Mana siz semiz xudo xolasa zo'r ekan, qarang. Nima dedi? Foizni berishi zo'r xudo xolasa. Molxonamiz ham uzun qilishgan ekan, necha metr? 60 metr. Molxonaning uzunligi 60 metr. Enigachi? Eniga 6 metr. Eniga 6 metr, uzunligi 60 metr. Qishga yozga moslashgan ekan, mana qarang. Kilonka bilan issiqqina bo'ladi. Keyin mana buni qarang. Filtratorlar tashab to'sillarni qarang, o'sha kontenerni nimasidan qilingan ekan? Kontener. Arzon tushadi shunda aka. Hozir qimmat bo'lib ketdi. Kontener endi qimmatlab ketdi. O'sha qilgan paytingizda arzon tushgan aka. Haqiqatda bu mashinaning narsasi. Oxirlarda ham kontenerdan qilishgan. Hozir ko'rsatib o'tib ketaman buni. Tela avizatini g'ish bilan chatki qilib bosgan ekan. Kim bosgan? Mali kuray ilinib qolmaydi. Ha, qarang. Juda chiroyli bosilgan ekan. Mana ichkarida manaqa boqma buqalar ham bor ekan. Bular ham kelishilib ketaveradi. Ha, bu boqmada ikkita keyingi kelgan aslanning nariga shivet. Bo'laveradi. Ikkita. Ha, ozg'in navoslar ekan mana. Bular tayyor mana. Hammasi ko'rsatmasin. Yaxshi navoslar ekan. Kiloga endi mana. Mashinalarni qarang. Ko'rsatmasin. Juda baquvvat. Yeb ichishlari joyida, sog'liklari joyida. Zo'r bular, kambag'al. Qirg'izistonda qanaqa zot edi? Kallasi ajib, nima edi? Talazmi? Anaqa tarazmi? Talaz. Anaqa mana olatov deydimi mana shuni? Mana shuni olatov deydimi? Shunaqa adashmasam. Mana qorani qarang. Dumba sovardi, ko'rsatmas. Dumba sovardi. Mana navvos bo'lganga rahmat. Ertalab bir mahal berasiz aka. Ertalab. Misol bitta navvosiga hozir mana shu qancha kunjara edi? Kunjara ketdi 5 kilo degan. 5 kilo bir mahalga? Yo'q, bir kunda. Bir kunda 2,5 kilodan. Yaxshi semirar. Endi degandan keyin 9-10 da suv quyib beramiz oxiriga. Ha. Kechgacha ichib yotaveradi. Kechpet suv to'kib tashab o'tin solamiz. Mana qarang. Yemni yeb bo'lgandan keyin 1 soat, 2 soatdan keyin suv berish kerak, ha? Sraz suv berib bo'lmas ekan, ha? Hozir mana suvga tayyorlanyapti. Ular tozalanib, oldilan shifrilib, oxirlar suv quyib qo'yasiz, hovlida mollar suv bir gram suv ichgan yo'q. Ha. Shu holatda hozir. Suv ichgandan keyin bular qonini ko'rasiz, inqillab ketadi. Shunda kechgacha turib yotadi, chanqasa turib suvni ichadi yana. Shu bo'ldi, soat 5 gacha shu ahvol. 5 ta yana suvni to'kib tashlab hozir. Har bitta oxirida to'kiladigan joyi bor, kiradi. To'kib tashlab kechpet suv berib, o't yemi solinaveradi.
Xudo xohlasa birodarlar, mana hozir yemdan keyin kelibmiz. Nasib bo'lsa adresni oldik. Nasib bo'lsa xudo xohlasa mana shu yem berish jarayoniga ham xudo xohlasa kelib biror kun vaqt qilib kommentariyaga yozinglar, so'ranglar. Akan ovozlarni yem berish jarayonini ko'rsatdingiz. Xudo xohlasa ko'rsatib qanday qaralashini ham biror kun yo abiddan keyin yo ertalab kelib chiroyli qilib syomka qilib beraman. O'shanda ruxsat berasiz agar xudo xohlasa. Qorong'i bo'lyaptim. Qorong'i bo'lyapti, endi yoqdan bir ko'rsatib boramanda. O'shancha bunday qilib ko'rsatyapti. Abiddan keyingi bo'lsa, hozir batta salqin joyda. Abiddan keyingi sal quyosh baqa tushganda buni ichi yorug'lashadi. Yorug'lashadi. Abiddan keyingi kelsak, nechidan yem berasiz kechpayt? 5ta soat, 5ta yem. 5larda yem berish boshlanadi. Kommentariyaga yozsalaring, to'liq bundan ham to'liq qilib ko'proq ma'lumotga nima qilamiz? Ko'proq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Hozir kamerada qana ko'rinayapti bilmayman-ku. Bunday qorong'i. Jicha qorong'iligi bor. 4-5 gacha bat salqin. Yorug' qoladi xudo xolasa. Muzdek salqin turadi-da. Shu 5 larda keyin 1 soat, 2 soatga quyosh tushadi. Abitga ham internetni ishlatasiz aka? Ha, issiq bo'lib kelsa, albatta o'z shabada joyi. Ishlaqashim. Adabdan. Daraxtlar qalay uringlar shabada. Xudolar xolasa gallalarni ham uruqqa gallalar. Gallalar uruqqa? Uruqqa ham yana ayoqlari butun. Anlar butun sog'lom. Yoshchi yosh aka. Yoshi bunisi 2 kurak bo'ldi. Narigisi bu 2 yosh, 3 yoshar bo'ladi. 3 yosharga 2 yoshar. Bularni ham kiloga aytamizmi aka? Tuyoqqa metaveramiz. Xolasa kiloga olsa olasa tayoqqa olsin. Mana uni qarang. Ayiq polvon bo'lib qopti. Mana qarang. Bular ona qonida kelib tug'ilgan. Golshten, Germanskiy novoslar. Germaniyadan kelgan. Qonida kelgan bular. Mana shu yerga. Katta tug'ilmagan bular. Batta ruq qo'yilmagan. Yo'q, qonnada kelgan. Mashada tug'ilgan-a? Mol kelgan, ha. Mol bitta mashada mol kelganda Germaniyada, Go'shtdan. Shuni mashalar inasini qonnida kelgan. Inasini qonnida kelgan. Mana qotib kelgan bular. Mana nima ovoz qani? Niq bo'lib qotdi. Buni rosa urib qo'yishga, bola olishga zo'r hozir rosa tobida. Xudo xolasa. Mana yemlardan ozgina bor ekan, ko'rsatib qo'y, haqiqatan quruq ekan. Sho'rxa, alaqa, mana. Somo. Mana kunji batki bundan keyin kunjalar bilan mana kunjalar kepel almashtirib beramiz. Mana shu yerda kepela mana qoplarda kepela. Mana qaranglarda bitta kashfiyotni qaranglar. G'ishtdan urib chiqishibdi. G'ishtdan urib chiqishib gazda suv isib mana bundan tushar ekan, gazda suv isib qishki kunida suvni isitib berishar ekan. Gaz montaj. Kak bak. Arqasidan chiqitadimi tutuni? Ketadi o'rtadan. O'rtadan joyi bor-a? Suzoq yo'qmiz. Mandarga gazimda qilib qo'yishdi. Chiroyli qilib montaj qilib pishing'ishda chotka qilib qo'yishdi mana. Issiqmi-da uchun? Gaz yoqsak, ilmini qilib qoladi. Mollar mazza qilib ichib oladi. O'zini xotiga tushib, shunda tovarlar oxiriga yuboradi. Oxirda qaranglar, oxir ham nimadan bo'lgan? Kontenerdan. Zakaznoga 4 metrdan yasatganmi? 4 metrdan. O'sha paytida yasatgan ekansiz aka. Har bitta oraliq 4 metr, 4 metrga addenda bu. 4 metrli oxir bo'lmaydi-da bu. 250, 260 bo'ladi. 4 metrdan oxir yasatgansiz o'sha paytida. Hamma yo'q temirda xullas, u vassalardan tashqari. Vassalardan tashqari. Mana vassalarni endi oldan ko'rsatib qo'y. Bularga endi nima deymiz? Aka, bitta narx aytaverasiz kiloga. Kelishilaveradi-da, to'g'rimi? Ha, batta endi mana ko'rasiz, aslanda qirg'iz. Ha, shved parvoda. Bularda go'sht foizi ko'p bo'ladi, zo'r bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. Bularga endi kimdir oyoq qolsin, lekin narxi 40 ming so'm narx qo'yaveramiz. 40 ming kelishilaveradi, narx aytilaveradi. Ko'chkidan olasi qassob tayyor, qassobga ham tayyorlari bor, boqadigani ham bor. Akamiz gapini eshityapsizlar. Xohlasin bo'q ko'chkisin, xohlasin qassob, xohlasin olib sotar, foydalanadigan kelsa ham bo'ldi. Mana 40 mingdan narx aytiladi. Kelasiz, tuyoqqa ham kelishilaveradi, navosni holatiga qarab turib. Navoslarni ular shunaqa yemishlari joyida quruq yegan, ishtahalari kombayn, yaxshi buqalar. Shu bor 20 tasi, 30 tadan 20 tasi Qirg'iziston paroda. Videomizda xato, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rayman. Videomiz ozgina bo'lsa ham sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, birodarlar like bosib, kommentariyaga yaxshi fikrlarni bildirib qo'yinglar. Mana shunaqa navoslaring bo'lsa, bemalol 88 kodi bilan 210 70 75 raqamiga telefon qilsalaring menga bog'lanib bemalol reklama qilib beramiz. Aka telefon nomeringizni aytsangiz, xudo xohlasa
90 kodu bilen. Akamızı telefon rakamları, navaslar, şıkıvazlar için 90 kodu bilen. 230 0430 Telegram, WhatsApp'ları var. Navaslar da kelip okuyup orası bakın. Güzel çıroyu navaslar. Az vatandaşlar, hürmetli obunachilar. O'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.